Kechasi uylarni yig'irsigan holatda qoldirsangiz eringiz indamaydimi deb yozishibdi. Bu uyni yoygan odam erimning farzandi. Ba'zan kechgacha u bilan o'ynaymiz, birga televizor ko'ramiz, shu bilan uyqumiz kelguncha o'tiramiz va hamma ish ertalabga qolib ketadi. Bu uyning tozaligini menchalik hech kim xohlamaydi. Erimga qo'yib bersam, umuman uy ishlarini qilmasdan maza qilib yashang, tozalash shart emas deyaveradi. Kalamushlar bilan unchalik maza qilib yashab bo'lmaydi deb o'zim u ishda paytlari yig'ishga harakat qilaman. Lekin yarim uyda bo'lsa ish qilgim kelmaydi, chunki uchalamiz qanaqadir multfilm ko'ramiz yoki shirinlik yegani ko'chaga chiqib ketamiz. Qizim va dadasi uxlagani yotganda men ham uyqum kelayotgan bo'lsa, hech qachon fidoyilarcha uy tozalamayman. Musorlarga ertalabgacha qochib ketmanglar deb tayinlab uxlagan yotaman. Turmushga chiqishimdan oldin lekin hayotim boshqacha edi. Onam oldin hamma joyni tozalattirib, keyin uxlashimizga ruxsat berardi. Farishtalar yoyilgan uydan qochib ketadi deb aytardilar. Yosh bolam borligini ko'rib turgani uchun farishtalar meni juda ham yaxshi tushunadi deb o'ylayman. O'sha paytda ham singillarim yig'ardi, men esa oshxonaning kreslosida tezroq bo'linglar, uyqum kelib ketdi deb g'ingshib yotardim. Nihoyat hamma joy top-toza, muhim ishlar bajarildi. Foydali tong challenge 32-kuni ham tugadi.